Hammaga salom do'stlar, men Otim Kompod. Yangi joyimga xush kelibsizlar do'stlar. Menda faqat 1 daqiqa bor sizlarga tushuntirish uchun, chunki bitta challenge olaman Minecraft, lekin har daqiqa men sandiq ochishim kerak va vazifalar bajarishim kerak. Bu narsani men qurganim yo'q, qanaqadir strelka turibdi netda, buni quruvchi qurdi. Keyin u aytdiki, juda ham qiziq bo'ladi Kompod, videolar mashlarni o'tgan deyapti. Har daqiqa men sandiqlarni ochib qilishim kerak. Sizlarga hozir timer qo'ymayman, chunki chalg'itadi videoni o'zidan ko'rib olasizlar YouTubedan. Mana masalan hozir 36-sekund ketyapti. 1 daqiqa bo'lgandan keyin sandiq ochaman, 2 daqiqa bo'lgandan keyin sandiq ochaman yana. Bu yerda 10 daqiqa bor, demak 10 daqiqa bo'ladi video ham. Har daqiqada sandiqlar ochib vazifalar bajarishim kerak. Hali vaqtim bor meni ochishga do'stlar, shuning uchun sizlar like, obuna aylamasdan bosib tashlaylar meni kanalimga. Bo'lmasam tanlashim kerak tezroq. Qaysini tanlayman, o'ta juda ham ko'p. Mana shuni tanlayman. Hop, nima yozgan ekan? 1 daqiqa ichida uyqu. Voy, qanaqa qilib tezroq 1 daqiqa ichida uyqudan chiqing. Ne qiyin deyapman, osoni 1 daqiqa, lekin o'sha vaqtim o'tib qoldi. Davay tezroq bo'lishim kerak, qanaqa uyqurishim kerak? Obbo, kichkina uyqursam yetadi mana shunaqa. Obbo, davay do'stlar, tezroq bo'lsin, davay. Men professionalman-ku, axir uyqurishda juda ham ko'p quruvchiman desam ham bo'ladi o'zimni. Chunki juda ham ko'p uylar qurganman, o'zimga ham, boshqalarga ham. Boshqa kichkina uyqurish 1 daqiqa ichida juda ham oson, o'sha yarimdan ko'proq vaqtim o'tdi. Tezroq 40 ishi qo'ygan. Mana mashaqqa ishi qo'ygan. Ana bo'ldi, deyarli tayyor bo'ldi. Hop, mana yoq oynalar. Ana bo'ldi do'stlar. Tomni ham qurishim kerak. Hop, davay tezroq. Obbo, tezroq bo'l, tezroq. Hozir kerak emas bunaqa narsa. 10 sekund qoldi mana. Davay. Hali vaqtim bor. Chiroyli chiqdi. Mana yana hozirni qilib chiqamiz. Mana ham shunday qilib chiqamiz. Ana bo'ldi do'stlar. Rovni 1 daqiqa o'tdi. 1 daqiqa ichida uyqurdim. Keyingi sandiq tanlash kerak. Keyingi sandiq nima deb yozilgani? Hamma chinchidan 1 daqiqa ichida portlat. Obbo. Xatni portlataman. Davay qanaqa chinchilar o'zi tushunarsiz ekan bu. Davay uzora o'rmonga boramiz. O'sha yerda portlatamiz chinchilarni. 1 daqiqa ichida onsam portlatish ekan. Davay qanaqa chin. Obbo, qishlog'im mana. Qanaqa chinchi bu? Mayli, boshqasini portlaymiz, vaqt ketkazmasdan. O'sha yarim vaqtim o'tib ketibdi-yu, hali bitta chinchi portlatdim endi. Nima bu, qanaqa chinchi desam uy ekani bu. Demak bu chinchini portlatsa uy paydo bo'lar ekan do'stlar. Voy, muncha zo'r. Voy do'stlar, menga yoqdi. Keyingi chinchi portlashim kerak. Davay. Davay. Uy ko'rib ana qilib ketaman, chaqilib ketaman ham. Nima bu? Voy do'stlar, men chinchini qaranglar, juda ham chuqur qilar ekan. Demak, mana shu talmazaga. Voy, men vaqtim ketyapti. Voy, tezroq bo'l. Obbo, men vaqtim ketyapti-yu. Obbo, uchinchi sandiq vaqt ketib, qoch. Davay, tezroq bo'l, iltimos, tezroq bo'l. Keyingi sandiq buni ochdim. Bu nima ekan? Hamma qog'ozlarni rangli bo'yicha taxla. Nima degani endi bu? Tushundim, kamalak bo'yicha taxla do'stlar. Kamalak rang-barang-ku, radiga o'shanaqa bo'yicha taxlayman hozir. Qanaqa edi? Mashina qamida oqini ham qo'yib qo'yaman kerak bo'lsa. Qizil, orang, sariq, yashil, qorang, ko'k, siyoh rang, oq prosta turgani uchun qo'yib qo'ydim do'stlar. Mana shu radugani kamalakka ranglari. Bo'pti, davay, hali vaqtim bor. Keyingi sandiq ochishga buni ham bosib tashlayman. Shunaqa tez ranglarni taxlaymanmi? Davay, tez bo'lishim kerak. Hozir videoni kesmasdan harakat qilaman sizlarga do'stlar. Chunki to'g'ri bo'lishi endi g'irromlik qilmayman. Videoni kesmasdan hammasini qilaman. Xo'p, mana 3 sekundim qoldi. Qaysini tanlasam 3 sekund mana shuni tanlayman. 15 ta lucky block 1 daqiqa ichida sindir. Voy do'stlar, 15 ta lucky block 1 daqiqa ichida sindirishim kerak. Qanaqa qilib bu juda ham qiyin bo'ladi, lekin davay tezroq boshlashim kerak. Omadsiz narsalar chiq. Obbo, mana shuni aytdim sizlarga do'stlar. Obbo, sandig'im portlab ketadi. O'ylaman, yo'q ketadi. Bronyon tushdi, juda ham yaxshi. Keyingisini ham omadli narsalar tushyapti. Xostalik chinchini hisoblamasdan ajaq narsalar tushirsangiz kichkina mayda do'stlar. Davay mayda narsalar tushirsa shunaqa tezroq ochib bo'lishim kerak. 8 ta bo'ldi, lekin 30 sekund. Obbo, bunaqa kerak emas edi. Bunaqa kerak emas edi, lekin menga вообще kerak emas edi. Bunaqa qolib menga. Davay, 7 lucky block 20 sekund bo'l. Iltimos, davay. Mana shu narsalar tushsin tezroq. Men hozir yeb qo'yadiman, hozir bitta udarda o'ldirib qo'yadiman. Davay. Obbo, nima? Obbo. Do'stlar, qanaqa chiqaman endi bu yerdan. Davay, chiq. Obbo, do'stlar,
Uf, nima qildim men do'stlar? Obbo, davay nima qilaman endi? Bo'pti, keyingi sandiqqa o'tdimmikin, bo'pti, keyingi sandiqqa o'tdim. Buni bajara olmadim uncha. Nima crafting qilsa bo'ladi? Top. Nima crafting qilsa bo'ladi? Topish kerak ekan do'stlar. Bo'ladi, nima crafting qilsa bo'ladi? Nima tosh bo'tdan, nima bilmayman, lekin do'stlar esimdan ham chiqib qopti. Redstone nima qilsa bo'lardi? Esimdan chiqib qopti, rostdan aytolmasligi do'stlar. Obbo, nima qilsa bo'larkan? Mana bo'ldi, tushundim men. Balki manaqadir, hozir o'zingiz ko'rasizlar. Komparator mana. Quruvchi, seni o'ldirim kelyapti. Men shunaqa ham qiyin narsa qo'yasam, men zo'ratilib topdim bu narsani. Davay olib tashlaymiz buni ham. Davay bo'l, keyingi sandiqqa ham ochishim kerak. Hali vaqtim bor, lekin Lucky Block ochaman, nimani ochib ko'ramiz. 1 daqiqa ichida dekor qilib ber, qizil. Ana qizil strelka 1 daqiqa ichida bezatishim kerak ekan. Ana qizil strelkani tagidagi 1 daqiqa ichida bezatishim kerak. Bo'lmasa 1 daqiqam ketdi mana. Davay, bo'lmasa bezataman. Davay. Obbo, tezroq bo'lgan vaqtim yo'q. 50 sekundim qoldi. Mana bo'lmasa ham yerlarni narsalar bor ekan. O'zi shu narsalarni hammasini bitta-bittadan ishlatib kelaman. Kerak emas edi shu hozir. Davay, tezroq bo'l, iltimos. Ana bo'ldi. Endi ham yoqqa kilovat qo'yaman. Xo'p, kilovat ham qo'ydim. Endi boshqa men kilovatlarning tagida sandiqlar qo'yib chiqaman. Chunki joy shunaqa kam ekan, sandiqlar, kitoblar ham qo'yib chiqaman. Bo'ldi, yana nimalar qoldi? Bunaqa verstak, pechkalar qoldi. Hamnaqa rasmimiz qolgan. Ana bo'ldi. Hamnaqa narsa ichiga qilish qo'yib qo'yadi. Bo'ldi, hamma narsa ishlatdim. Bo'ldi do'stlar, hammasini bajardim. 10 sekundda men qolib ketdi mana. Xo'p, mana bu yoqqa kitoblar qo'yib qo'yamiz yana. Bo'pti do'stlar, men ketdim. Bu vazifani 100% ga bajardim. Keyingi sandiqlar ochishga bo'lmasam, qani bu sandiq ochdimmi? Bu sandiq nima ekan? Tushunmadim, nima degan endi bu? Hech nima yozilmagan ekan. Nima? Voy do'stlar, men bilan urushim kerakmi? Obbo do'stlar, men bilan urushim kerakmi endi? Nima bu? Obbo, ket bo'tdan. Ana bo'ldi, o'ldirdim men. Keyingi sandiqqa o'tamanmi? Obbo, nima qildim men? Obbo do'stlar, buni yutishim kerakmi endi men? Shu vazifamni sindirishim kerakdir, balki men obbo o'lib qoldim. Men qilichimni olishim kerak. Qo'l bilan urishim, men qilichimni olib qochibdir. Obbo do'stlar, hozir yutolmayman buni. Davay, bu yoqqa qo'lim bilan ham yutaman seni. Davay, bu yoqqa qo'l bilan umuman o'lmas ekan, lekin bu nima qiyin buni o'ldirish. Davay, obbo do'stlar, qanchalik o'lib qolman. Qancha qilich olishim kerak o'zim. Davay, bu yoqqa. Ayo, bu yoqqa men tezroq qilich olishim kerak. Davay do'stlar, tezroq qilich olishim kerak. 5 sekundim qoldi. Davay, o'ldiraman seni. Davay, bo'l. Ana bo'ldi, ketdim. Sana mana bo'ldi rovno. Oxirgi sekundlarda do'stlar. Bu juda ham zo'r bo'ldi, lekin mana qaysini bajarmadim men. Buni bajardim. Bu qopda hamma sunduq almazlar bilan to'ldir. Almazlar qishloqda. Do'stlar, sunduq almazlar bilan to'ldirishim kerak. Davay, sabzi olamiz. Yo'lda qornim ochib qoldi, chunki sandiqlar mana mashita bo'lish kerak. Men sandiq to'g'ri do'stlar, topdim men. Sandiqlar albatta mana mashita bo'ladi katta uyda. Keyin qatta. Voy do'stlar, almasim ketib qoldi, vaqtim ham ketib qoldi. Ne sakrayman u yoqqa. Obbo do'stlar, mana mashita almas bor ekan, lekin o'sha ulgurmayman men. Davay, tezroq bo'ldi. Bitta dona almasda juda ham zo'r, lekin mana 10 sekund vaqtim qoldi. Bitta dona almas topib yuraman men. Hali meni qancha topishim kerak edi? 27 ta minam sandiq bor ekan. Mayli, oldim o'tinam. Bo'pti do'stlar, men ulgurmadim. Olganimcha oldim. 27 ta kerak edi, men 9 ta olman. Mana 9 ta man anaqa qo'yib chiqaman. Almaz sandiq to'lmadi-yu, lekin mayli. Mana nima ekan? Bulujnikli nima? Tushunmadim. Bu generator qilish kerak ekan bulujnikli do'stlar. Va generator bo'yicha men professional bulujnikli hozir qilamiz. Sizlarga ham ko'rsataman. Bu yoqqa suv qo'yasizlar, bu yoqqa lava qo'yasizlar. Bo'ldi do'stlar, bulujnikli generator tayyor bo'ldi. Bu sandiqqa yomg'ir o'chirishga harakat qilaman. Bu sandiqqa a'lo bajardim.
Ana bo'ldi, yomg'irni ham o'chirdim. Davay bo'lmasa Lucky Blocklarni sindirib turamiz, chunki g'urromli bo'lmasin, hamma Lucky Block sindiramiz. G'urromli bo'ladi, chunki qancha bajarmadim o'sha vazifalarni, Lucky Block bajara olmadim-da, do'stlar. Davay hammasini sindirishim kerak endi men. Davay qochib turib chiqishim kerak bo'tan, hamma Lucky Blocklarni sindirishim kerak. Qani yana Lucky Blocklar, anitta Lucky Blocklar bor. Mana bitta Lucky Block qolgan ekan inventarimda. Hoppa, sindirdim, yaxshi ishlar tushmadi. Yo, 1 sekund qoldi. Davay tezroq sindirishim kerak hammasini. Obbo do'stlar, nima bu endi o'ynashyaptim men bilan. Achiryapti, g'urramli bo'lmasa sindirsam, men hamma qinarib tushar ekan. Keyingi narsa bajarishga ketdim, keyingi vazifa bajarishga ketdim do'stlar. Tezroq oxirgi so'z kerak. Mana oxirgi sandiq bu. Botim yozilgan ekan. Nima? Qishloqlar savdo qil. Tushunarli savdo qilish juda ham zo'r. Hozir qishloqqa mana nima sotasan, mana senga oldim. Bo'ldi, unutib berdim. Ana bo'ldi, vazifani bajardim do'stlar. Rahmat sizlarga. Qishloqqa savdoni bajardim do'stlar. Qanaqadir effektlar paydo bo'ladi. Endi savdoni bajarganim uchun do'stlar, mana bo'ldi. Gapiraverib charchab ketdim ham, chunki bu videoni uzmasdan qildim. Videoni ham kesmadim. Juda ham charchab ketdim do'stlar. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, like, obuna, ayamayli do'stlar. Tezroq mingta bo'lishim kerakman. Do'stlar, ana bo'ldi. Bugun mana har Minecraft, lekin har daqiqa sandiq ochdim. O'sha sandiqlarning ham vazifalarini bajardim. Bitta Lucky Block bajara olmadim, g'urramli bo'lmasin deb hamma Lucky Block ochdim-ku. Bo'pti do'stlar, video ham oxiriga yetdi. Like bosib, obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Hammaga har do'stlar sog' bo'linglar.